Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizning muzdan kuzatib boruvchi aziz obunachilar. Biz bugun Farg'ona viloyati Qo'qon shahriga kelganmiz. Xo'sh, sizlarga bugungi sonda boqadigan qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Semiz qo'chqorlarimizni video syomkalarini chiqardik. Kanalimizga o'tsalaring, to'liq videolarni joylab qo'ydik. Bular bu yerda endi boqadigan qo'chqorlarimizni sizlarga narx-navolari bilan tanishtirib o'tamiz akalar. Haftamiz kuniga seshanba sanasini aytadigan bo'lsa 7-mart sanasiga videolarimiz tayinlanyapti. Videoda xato kamchiliklarimizni o'tib o'rganamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike qo'yib, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirsangiz biz xursand bo'lamiz. Xo'p, mana shu qo'chqorlarimizdan boshlab olsak, bular nechta ekan? Assalomu alaykum. 37-ta buni sotdik. 30-tamida? Aha, sotilgan yo'q ha hali. 4-ta sotdik. 4-ta nechta bilan berdingiz? 2.5dan. 2.5dan ha? 4-tasini maydarog'idan sotibdilar. 4-tasini 2 million 500 ming so'mdan berdilar. Yemayib turgan holatdagi 2 yoshga o'tmagan hali. Yo'q, hali qo'ldi. Aha, o'ttimiga necha pulni qilib beramiz ularni? Hammasini oladigan kelamiz. 24 yamdan beramiz. 2 million 450 dan o'ttimiga. Aha. Dastavkasi bor. Dastavkasi bor. Kami bo'lsa aloqaga chiqib gaplashaverasiz. Telefon nomerlarimiz 99 231 231 63 50. Xudo xohlasa. O'zimiz o'sha mahallonli akalarimiz boqa ekan, qo'chqorlar akalar. Ba'zan ham sekin qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tsak, xo'p, bularimiz mana Qirg'iziston Respublikasidan olib kelganlar. Assalomu alaykum. Xo'p, buni savdo qilishyaptimi aka? Jonivorni qarang. 3 million boqa aytilyapti. Aha. Narxi 27 28 atrofida bitadi. 2 million 700 2 million 800 atrofida. Xudo xohlasa qilib berar ekanlar. Bularni boqadigan akalarimizga necha pul qilib berasiz hammasini? O'ttim bo'ladi. O'ttim bo'ladimiz. Tushamiz. 50 ming 100 mingdan yana 50 ming 100 mingdan ketaveradi. Hammasi ketaveradi ichida. Tanlab olinsa mana shunaqa 27 28 shuni atrofida. Tanlab olinsangiz 200 ming bad atrof bo'ladi, xudo xohlasa. Yoshlar qanaqa ekan? Endi kurayib tashlaydi janob. Xudo xohlasa tishlarini ham hali tushirgan yo'q-a? Endi chiqarar ekan 2 yoshga. Aka, telefon nomerlarini qoldiraylik qiziqqanlarga. Xo'p, ayting. 91 91li 398 52 52 Qirg'izistondan olib tushdingiz ulardagi? Qirg'izistondan qo'chqorlariga kelar. Xo'p, sizlarga sekin mana shu tomonlardan qo'chqorlarimizni endi bir qator ko'rsatib o'tamiz. Birinchi ko'rsatganlarimiz bu tomon akalar. Qormaylar aka, assalomu alaykum. Nechta pulni aytilyapti ekan bular aka? Hozir mana bitta qo'yib o'tdimiga bir 15ta 20ta oladigan akalarimiz. 2.5dan kami bormi? Kami bor. Hozir suvda bo'lgani bo'ldimi yo endimi? Xudo xohlasa endi akalarimiz olib kelib baylashibdi. Qayerdan olib keldingiz qo'ylarimiz aka? Marg'ilonning qo'chqorlari. Telefon nomerlarimiz 33lik 676 51 35 ha? Necha aka? 53 35. 53 35 ekan akalar. Sekin. Xo'p bo'ladi. O'pti bo'lsa yo'lda qilib berilar ekan yana. Mashqoli xolosmi? Ha, savdo bo'lyapti. Necha bilan qilishyapti aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Mana shular sherigimi ular ham? Ular sherigi. Shunaqa qoldi. 10 ta savdo bo'lyapti. Telefon nomerlarini ayting aka. Hozir borib kelaversizlar. Telefon nomerini aytib qo'ying aka, qiziqqanlar. 91 lik 666 65 57. Hozir borib syomkalarni qilib beramiz ekan, savdo bo'layotgan xonasini. Hurmatli obunachilar, mana endi bo'ylari novcha qo'chqorlarimizni ko'rsatsak, rosa yemlagan tayyor, o'zi holati ham yemayib turgan ekan. Aka, bularni qayerdan olib keldingiz? Qirg'izistondan. Qirg'izistondan olib keldilar. Soniga nechta bular? 15ta. 15ta. Aha. Bularda agar o'ptim bo'lsa necha bilan qilib berasiz? 15 ta aka, bir joyga. Bularda o'ptimiga 28. 2 million 800dan. Kelishadigan xonasi bormi yana aka? 2 million 800dan kami bor ekan. Agar don oladigan bo'lsangiz, holatiga qarab narxini aytishaveradi. Telefon nomerlarimiz 99 99 lik 916 916 59 58. Aka, bular eng pasi 50 kilodan yuqori desa bo'ladimi aka? 45 kilo maydasi. 45 kilo. Mana shu maydalari 45 40 kilo keladi. Akalar, yana qo'chqorlarimizdan ko'rsatib o'tsak, sizlarga boqadigan qo'chqorlarimizdan son nechta qoldi bularda aka? Assalomu alaykum. Son nechta qoldi? 10 ta. 10 ta. Uni necha pul qilib beramiz? O'ptimi? 26dan qilib beramiz. 2600dan. Qirg'izistondan olib tushdingizmi bulardek? Qirg'izistondan olib tushibdilar. O'ptim bo'lsa, xudo xohlasa yana kami bordir.
Bolish, ha? 26 da. Donalar 27, 28. Bolish 2600 dan ekan nomerlarimiz. 91 lik. 671. 93 94 akalar. Mana murojaat qilarasizlar, qochqonlarimizni ko'rsatib o'taylik. Sizlarga endi mana bag'dan yana boqadigan qochqonlarimizni sekin ko'rsatib o'taveramiz akalar. Bular nechta ekan aka? Assalomu alaykum. Qani 10 ta. Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Bular ham 10 ta. 10 ta. Nech bilan qilib beramiz? Bularni 2.5 dan kelishtirib beramiz. 2.5 dan kam bor. Aloqaga chiqsa kelishiladi. Kelishiladi. Paroziga qo'yib beradigan xonasi bormi aka? Boqadigan qo'yib beraveramiz. Nech bilan qilib beradilar mana shunaqalarni? 46 mingdan qo'yib beraveramiz. 46 ming so'mdan qilib beradilar. Dastavkalar bor aka? Dastavkalari bor. Telefon nomerlarimiz 90 161 08 38. Mana akalar murojaat qilyapsizlar. Mahallali akalarimiz o'zimizda. Toshloq tumanidan akalarimiz. Bular Qirg'izistondan olib kelgansizlar? Qirg'izistondan qo'chqonlar ekan akalar. Hop, mana endi qo'chqonlarimiz hozirda suvda ham bo'lyapti. Ularni ham bir qator sizlarga chiroyli qilib ko'rsatib o'tib ketamiz. Endi mana bu yerda yem yegan qo'chqonlarimizdan ham bor ekan. Etlari semiz holatda. Hormanglar aka. Nechta bular? Soniga. 15 ta. Narxi nech bilan aytilyapti? Qo'yoq suyuga emas, aytilaveradimi yo? 3 dan kam bor. Dadirni olsa nech pul aka, bag'daylari? Asha orqangizdagilarni. 30 3 milliondan kam bor. Katta kichigi? Kelishib olinaveradi xudo xohlasa. Telefon nomerlarimiz 90lik 778 8010. Xudo xohlasa murojaat qilaverasizlar akalar. Mana yana sizlarga qo'chqonlarimizdan ko'rsatib o'tsak, boqadigan qo'chqonlarimiz. Boqma holatidagi narada sariq qo'chqonlarimizni qaranglar, juda zo'rlar ekan. Assalomu alaykum. Bular nechta ekan aka soni? 18 ta. Jonivorlarni qaranglar, boqadigan akalarimizga rosa tayyorlar ekan. Bular nech bilan qilib beriladi aka? Katta kichik hammasi? 18 ta, bitta joyga olib 2.5 dan. 2.5 dan 18 ta soni. 2 million 500 ming so'mdan ichida mamlular ham ketadi akalar. Ichida yana keyin kichikroqlari ham bir xilda qo'yoq suyuqi ketaveradi. Qirg'izistondan olib tushdinglardagi? Qirg'izistondan olib tushdilar. Telefon nomerlarimiz 99 lik 846 47 79. Murojaat qilsanglar yana kelyaptimi aka? Xudo xolasa. Murojaat qilaverasizlar Serob aka. 2.5 dan ketaveradi. Ashada kattalari ham, kichiklari ham akalar. Sarg'larimizni ham bir qadar ko'rsatib qo'yamiz. Hozir sarg'larimiz bor ekan, yana dilbay ishqbozlariga ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana hurmatli obunachilar, bir xilda sarg'idan olib boqamadigan akalarimizga bularni qayerdan olib tushdingiz aka? Qirg'izistondan olib tushdilar. Bishkekning qo'chqonlari ekan. Rosa yemga tayyor ekan bular. Xo'p, etlari akalar yem yeb turgan ekan. Narxi nech bilan aytilyapti bularda aka? 3.5 dan deyapti. 3.5 dan kam bor. Hozir akalar turib savdo qilishdimi aka? 10 tasi. Nech pullan berishdi? 10 tasi 3 dan bermadingiz. Hammasi bo'lsa-chi, obunachilaringiz 3 dan beraverasizmi? Hammasini olsa beramiz. Hammasini olsa. 10 tasini savdo qilishdi. 10 tasini savdo qilishdi. 9 tasini ham qo'shib olsangiz, o'sha savdo bo'lgan narxdan qilib beraverar ekanlar. Nomerimiz 91 lik. 91 lik. 294. Nechta aka? 294. 2694. 2696. Nomeradinlariga akalar. Bular maydaroqlari. Ular dukalari desa bo'laveradimi? Ular dukalari desa bo'laveradimi bular? Dukalar o'z yashnalar. 1 yosh, 6 oylik kichkinalar. 6 oylik kichkinalar. Bular nech bilan qilib beramiz? Bularda 2 dan qilib beramiz. 2 million 200 dan. Kelishtirib beradigan xonasi bormi? Bor, beramiz. 2 million 200 dan. Beramiz. Xudo xolasa 200 dan o'tib berar ekanlar. Dastavkalar bor, ha? Bor, o'zi yana bir guruh bor. Uni ham bir olib qo'ying bir. Xo'p, bo'ldi ana. Hatto yemga tayyor junlari, olaniqlari bor ekan akalar. Buna qaranglar. Bular nechta aka? Soni 25 ta. Bularni ham Qirg'izistondan keldimi? Qirg'izistondan keldim, olib qo'yildi bular. Xo'p, akalar yaqinroqdan ko'rsataylik. Junlarni olib boqadigan, yemlaydigan akalarimizga mana hozir endi issiq kunda ham bemalol tellamaydigan holatda qo'chqonlarimiz. Aka, bularni nech pulga qilib beramiz optimiga? 3 milliondan deyapti, suyutib beramiz-da. Bularni ham 3 dan kam bor. Bular 2 yoshga o'tmagan hali. Yo'q, bular qo'zi endi. Bular hali 10 oylik qo'zilar. Nomerlarni yana bitta aytib beray. 91 lik 294 2696. Lekin rosa boqadigan qo'chqonlarimiz ekan. Yemga tayyorlar ekanlar, buni qaranglar. Xo'p, tishini ochib ko'rsatyaptilar.
Qo'ziygan akalar, ishonmay yangilarimiz. Bay qo'chqonlarimiz. Shu turishlarga necha kishilar keladi, aka trivestlari? Bular. 80 kilo, 15 kilo. Bular. 70 kilosi ham bor. 70 kilo. İçinde 80 kilolilari ham bor deyaptilar akamiz. Xo'p. Trivestiga taroziga qo'yib beradigan xonasi bormi? Trigini necha bilan qilib beriladi? Yo'q qator qilib beriladi, aloqa yetib qilsa. Kelishilgan holatda bo'lamiz. Xo'p bo'ladi aka. Mana endi bozorimizdan nomer oling, boqaman, nomer qo'chqonlarni. Boqamanni yangilandik bularni qaranglar, hozirda etlari ham semiz ekan, sodalari ham bo'lib turibdi. 5 tasini soda qilishyapti. 3 tasini sotib, hozir yana 3 ta qo'shib olamiz. 3 tasini sotibdilar ekanmiz, yana 3 tasini. 4 million birizdan. Bularni necha pul qilib berasiz qolganlarni? 4 tani 4,5 dan qilishdi, 5 tipasida bo'lmaydi. 5 tipasida bo'lmaydilar, 4,5 dan sodasi bo'libdi, 4 tamizni qo'chqonlarimiz. Semiz holatdagi qo'chqonlarimiz. Xo'p, aka telefon nomerlarini qo'yib bering. Hozir bilinib turibdi-ku. Qiziqarli telefon nomerlarini qo'yib bering. 91lik 228 87 17. 12 million 231. Aka, bular bozorda sotilib ketib qolsa, xudo xolisa uyda bor, topiladi. Xudo xolisa. Lekin nomerlarining lider qo'chqonlarimiz degan bo'ylarini qaradi. 4 million 500 ming so'mdan savdosi bo'lib, 4 tasiga bermadilar, 5 tipasida bo'lmaydi dedilar. Ichida 3 tasi sotildi. 4 million 100 dan yana 3 ta qo'shib olishyapti akalarimiz. Xo'sh, sizlarga chiroyli qilib bozorimizni ko'rsatib berdik. Videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike qo'yib, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Bugungi bozorimiz shunaqa bo'ldi. Qo'chqonlarimiz zo'r kirdi akalar. Ko'p kirdi.